Hurmatli obunachilar, Olmazor City bilasizlar buni. Bu yerdan bir 4-5 ta uyimiz sotganmiz. Yaxshi sharoitda uylar, faqat bu yerga oqma gaz kelmagan hali. Qolgan hamma sharoitlari bor bu uylarning. Mana mahallani mana stejka qilingan, asfalt ham emas, stejka qilingan bu ko'chalar. Zo'r mahalla. Mana shu uyimiz sotiladi mana 111-uy. Hech qanaqa kredit qolmagan, kreditlar 0 bo'lgan. Uyda mana tashqaridan qoladigan konditsionerlari qoladi, ichida mebellari qoladi. Hozir qolgan narsa yana ko'rsatib o'tamiz. Mana darvozadan kiradigan, mashina kiradigan joy. Mana bu yerdan odam kiradi, o'zlarining kirib chiqaverasizlar. Bitta uyimizga yengil fasadini qo'yish kerak. Sababi odam yashamagan, qaramagan uchun suv o'tib tepalardan oqib shunaqa bo'lib qolgan. Keyin buni bir 3 kun bir joyga ketgan oldin egasi suv zaxlab tepada bochkadan tushib ketgan. Shunaqa bo'lib qolgan. Hech narsa emas bu, fasad shunaqa bo'lsa, yengilgina. Mana hovlimizning ko'rinishi cho'tki turibdi. Mana kran, suv, hamma narsasi bor. Mana karavot ham qoladi joyida sizlarga. Hovlini ko'rib oling. Hovlini ko'ryapsiz, kengish. Mana hojatxonasi yozgi. Agrotimizda polli mevali daraxtlar mana ekilgan. Mana xurma ham pishyapti. Bugun uy terib oladigan odam ham yo'q. Mana xurmalari, mana agrotlari, bu yerda mana balkoni bor, yozgi o'tiradigan. Hozir uyimizning ichini ko'rib chiqamiz.